Hop, bizga yana yangilik targ'olar keldi. Качество si yaxshi. Shotki. Eni 20 santimetr. 20 santimetrga uzunligi 3 metr. Ayni mana bunaqangi tilla rangli, tilla uzorli panellarimizga eng chiroyli, eng zo'r variant bo'ladi ekan. Narxi ham arzon. 75 ming so'm, 20 santimetrga 3 metrlik. Mana bu tashqariga qovurg'alilari, bular 85 ming so'm.